Assalomu alaykum, birodarlar, charchamayapsizlarmi, tinchmisizlar? Sog'liqlar, zerikishlar bo'lmayaptimi? Bir ikki kun to'xtaganimiz uchun uzr. Mana ko'ringizlar, mana ikkinchi qavatdan boshlab oldik inshaalloh. Pastdan qarasa потолок, tepadan qarasa pol bo'lyapti. Inshaalloh ko'rib tomosha qilasizlar. Hozir oldidan ham, tepasidan ham tomosha qildiraman. Manaki molxonani ichi. Uni qarang, mana hamma kommentariyalarda yozibdi. Hamma joy turba turba bo'lib ketdi debdi. Mana turbalar qarang chiroyli turishini. Xuddi askarlardek. Maniki форточка si. Oppa! Ana go'zal, ajoyib. Mana ikkinchi qator. Hamma joyi go'zal va chiroyli bo'ldi. Kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiringizlar. Charchamangizlar, sog' bo'lingizlar.